بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله Hurmatli musulmon birodarlarim, bugungi meni mavzuim Qur'onda yirtgan kofir to'g'risi sizlarga aytib bermoqchiman. Bundan bir yil oldin qo'limdan kelgancha harakat qilib tarjima qilib qo'ygan edimki, mana shu ko'rib turganlaring Qur'onda yirtgan insonda. Va ko'p musulmon birodarlarimiz ko'rdi, Alloh rozi bo'lsin. Bugun vaqti bo'ldiki, bir yildan keyin shuni aniq tagiga yetdimki, bu qayerdan va nima uchun Qur'onda yirtgan va nima sababdan kofir bo'lganini sizlarga aytib bermoqchiman. Eshitib shok bo'lishlaring mumkin. Shak shubhasiz Alloh sizga sabr bersin. Unda boshladik bismillah ala barakatillah. Mana shu ko'rib turganlaring Xalaf Yusuf Abu Xalaf Iordaniyada tug'ilgan 1974-yil Aramta shahrida Badaviylar oilasida tug'ilgan. Hafiz Qur'on bo'lgan, bir masjidda imomi bo'lgan Husayniyani 2. Qur'onni juda ham qiyinchilik bilan yodlagan ekan, mana shu ko'rib turganlaring. Mana avvalgi suratlari soqolda bo'lgan va keyin basharasini qaranglar. Endi nima uchun bu Qur'onni yirtgan? Nima uchun kofir bo'ldi, murtad bo'ldi? Maktabda o'qib yurgan vaqtlarida bu qavm millatlardan bo'lgan ekan. Va qaysi bir insonlar bilib qolgan ekan, bu qochib ketgan ekan Kanadaga. Kanadaga kelib hamma gaplarini aytib va islom dinidan ko'ni savib ketgandan keyinsaga kofir bo'lar ekan. O'zlarini ko'ryapsizlar, Qur'onni yirtadi, Allohga haqorat qiladi. Mana shu sababdan. Va bu Xoram o'lgur o'lgan yo'q, hali ham tirik. Buni kanali bor ekan. Kanali bor. Xalaf Yusuf salaring chiqadi. Assalomu alaykum deydi. Men islomni qabul qildim deydi. Hayron qolmanglar deydi. Tavba qildim, istig'for aytdim deydi. Subhanalloh, Allohni vaqtda tanigan, Rasulullohni tanigan, Hafiz Qur'on bo'lgan, islom ne'matini bilgan. Qanday bu bunday amalga boradi? Hayronman. Men fatvo bermayman. Arab davlatlarida qaysi arab davlati bo'lmasin qat'iy nazar kallasini olib tashlaydi. Saudiya Arabistonida kallasini olib tashlaydi buni. Suriyada bu ishni qilganda kallasini olib tashardi. Iordaniyadan qochib ketgan, agar buni ushlaganda o'ldirardi. Men islomni qabul qildim deyapti. Nimaga? Meni odamlar o'ldirmasin deb. Shaqaja odamlar kelib meni o'ldirib ketadi deb biladi o'ldirib ketishligini. Shu sababdan men islomni qabul qildim deydi. Yana shu kanallarda ahli salaflardan, sufilardan da'vat qiladi. O'shaning uchun iflos odamlar ham bor. Auzu billah. O'shaning uchun hurmatli musulmonlar, har bitta mavzumda davomi bor deganman. Mana shu mavzuga bir yildan keyin vaqt keldimi, vaqt ajratdimmi? Inshaalloh boshqa mavzularni ham sizlarga davomini aytib beraman biiznillah. Haqqimga duo qilinglar. Alloh yana davomli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.